Endi shukr haqida gap ketganda muhtaram birodarlar, bir narsa o'qib qolgan edim, shuni sizlarga yetkazishlikni o'zimga lozim tutdim, chunki o'zimga ta'sir qilgan so'z edi, sizlarga ham ilindim. Chunki payg'ambar alayhisolatu vasallam aytadilarki, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi deganlar. Bir kişi hakiki kamil mu'min bo'lmaydi, hatta o'ziga ravo ko'rgan narsani o'zga birodarlariga ham ravo ko'rmaguniga qadar hakiki kamil mu'min bo'lmaydi deganlar. Kim o'ziga nimani yaxshi ko'rsa, shuni o'zgalarga ilinmaguniga qadar nima bo'lmasa ekan hakiki kamil mu'min bo'lmaydi. Shuning uchun shukr haqida bir ajoyib gap o'qib qolgan edim. Shuni ham sizlarga aytib berishlikni niyat qildim. Ulug' mashoyixlardan, tariqat pirlaridan Junaydi Bag'dodiy degan zot o'tganlar. Junaydi Bag'dodiy rahmatullohi alayh tariqatni peshvolaridan shu kishi aytadilarki, men yoshlik chog'imda shu 6-7 yoshlik davrimda ustozim As-Sari As-Saqoti rahmatullohi alayhi huzurlarida ta'lim olib, shu zotning xizmatlarini qilib yurardim. U kishi ham ulug' pirollardan. Shu kishining huzurlarida men 6-7 yashar bala ta'lim olib, xizmat qilib yurardim. Bir kun deydilar, shu yoridos birodarlari bilan suhbatlashib o'tirib, o'sha joyda shukr haqida gap ketdi. Hamma shukr haqida o'zini qalbidagi topgan gaplarni o'rtaga dasturxon qilib aytardi. Shukr degani buna degani, shukr degani bunaqa degani deb hamma shukr haqida gapirardi. Shunda ustozim aytdilarki, men ham o'sha suhbatda xizmat qilib turdim dedilar. Sen ham shukr haqida bir gap gapirgin dedilar. Shunda Alloh taolo meni qalbimga dedilar, bir so'zni ilqo qildi. Qalbimga bir so'zni soldi. O'sha so'zni men aytdim. U qaysi so'z edi? U shu so'z ediki, Junaydi Bag'dodiy rahmatullohi alayhi aytadilarki, shukr degani Alloh taoloning ne'matlarini unga isyon qilinadigan o'rinlarda ishlatmaslik deb aytdim dedilar. Haqiqiy shukr degani Xudoning bergan ne'matini uni ma'siyatida saflamaslik. Xudo bergan ne'matni gunohga ishlatmaslik, Xudo bergan ne'matni gunohga, ma'siyatga, Xudo qaytargan ishlarga saflamaslik deb aytdim dedilar. Shunda ustozim aytdilarki, mana shu gaping bilan maqom topib ketsang, daraja topib ketsang ajabmas dedilar. Demak, muhtaram birodarlar, shukr haqida juda ham ko'p eshitganmiz. Juda ham ko'p gaplarni tinglaganmiz, lekin eng zo'r gap mana shu gap bo'ldi. Shukr degani Xudoning ne'matini Xudoning ma'siyatiga ishlatmaslik. Alloh taoloning bergan ne'matini Xudo qaytargan ishlarga ishlatmaslik ana shu muhtaram birodarlar haqiqiy shukr bo'lar ekan. Shuning uchun muhtaram birodarlar hammamizga ham Alloh taolo ko'plab ne'matlarni ato qilgan, shu ne'matlarni shukrini ado qilib borishlikni ham Alloh taolo o'zi nasib va muyassar qilsin.